Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Esselamu aleykum aziz dindaşlar, aziz mumun musulmanlar. Xabaringiz bor. Hozir Shabon oyining ayni o'rtasiga yaqinlashib qoldik. Keling. Shabon oyining 15-kuni, ya'ni Baroat kechasi ro'zasi haqida suhbat qursak. Xususan Baroat kechasining fazilatlari haqida ham bir qancha hadislarni va bir qancha ko'rsatmalarni siz azizlar bilan o'rgansak. Muborak Ramazon oyi kelishidan oldin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni kutib olish uchun ibodatga bellarini mahkam bog'lar edilar. U zot odatdagi ibodatlariga qo'shimcha yana ibodat qilar edilar. U zot sallallohu alayhi va sallam muborak Ramazon oyiga tayyorgarlik ko'rish uchun Shabon oyining 15-kechasida ibodat qilishga va uning kunduzida roza tutishga targ'ib qilar edilar. Buni Oysha onamiz rivoyatlaridan bilib olsak ham bo'ladi. U zot aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning boshqa oylarda Shabon oyidagi kabi ko'p roza tutganlarini ko'rmadim." Sahih Muslim. Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Shabon oyida ko'p roza tutganlarini dalil qilib Alloma Imom Navaviy bu oyda roza tutishni sunnat deb aytganlar. Shabon oyida roza tutish sunnatdandir. Al-Majmu Sharhul Muhazzab. Yuqorida zikr qilingan Oysha roziyallohu anhoning hadislari va boshqa ko'pgina hadislardan shu ma'lum bo'ladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Shabonning 15-kuni roza tutishga barcha ummatlarni targ'ib qilganlari Ramazon oyiga tayyorgarlik ko'rish uchun ekan. Ashraf Ali Tahonaviy rahmatullohi alayhi shunga ishora qilib aytadilar: "Mening nazdimda bu xos ro'zaning hikmati shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ramazondan oldin Shabonning yarmida Ramazonning ro'zasiga namuna bo'lishi uchun roza tutganlar. Toki Ramazondan vahshat va haybat bo'lib, qanday qilib roza tutaman? Endi ro'zamiz qanday holda bo'lar ekan deb o'ylamasin." Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Shabonning 15-kuni roza tutishga buyurganlar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Marhamat, Shabonning 15-kuni roza tutib ko'ringlar. Ramazonning ro'zasi qanday ekanini bilib olasizlar" demoqdilar. Bu bir kunlik ro'zani tutishga hammada himmat topiladi. To'liq bir kun roza tutgan kishiga Ramazonning ro'zasi ham shunday bo'lishi ma'lum bo'ladi. 15-kechada bedor bo'lib ibodat qilish esa tarovihga namunadir. Ya'ni tarovihda qanday qilib ibodat qilamiz ekan degan odam shu kechada turib ibodat qilsa, tarovihning qanday ekani ma'lum bo'ladi. Bugun tuni bilan bedor bo'ldik. Tarovihda 1-2 soat turish nima bo'libdi degan fikr paydo bo'ladi. Bu kechada qilingan ibodat, demak, oldinda kelayotgan Ramazonga tayyorgarlik ko'rishdir. Baroat kechasi. Baroat kechasi Shabon oyining 14-sidan 15-siga o'tar kechasi. Bu haqida biz yuqorida ta'kidladik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday ko'rsatma berganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo Shabonning 15-kechasida dunyo osmoniga o'zining sha'niga muvofiq tushadi va Allohga shirk keltirgan va qalbida gina qudurat bor kishidan boshqa barchani mag'firat qiladi." Buni qarang. Alloh taolo aynan shu kechada o'zining sha'niga xos holatda biz yer yuziga qanday tushar ekan buni muhokama qilmaymiz. Shuni bilamizki, demak, Alloh taolo bu kechada o'zining sha'niga xos holatda yer yuziga nozil bo'ladi, yer yuziga tushadi. Va bu yerda biz e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan muhim jihatlardan biri shuki,
Allohga shirk keltirgan va qalbida gina qudrat bor kishidan boshqa barchani mag'firat qiladi. Qachonki biz mana shu kechada istig'for aytib, Alloh taologa ibodat qilib, Alloh taolodan mag'firat so'rasak. Demak, shirk keltirgan yoki gina qudrat saqlab yurgan kishilardan boshqa hammani gunohlarini Alloh taolo mag'firat qilar ekan. Keling azizlarim, bu imkoniyatdan foydalanib olaylik. Agar qalbimizda kimgadir nisbatan gina qudratimiz bo'lsa, bu narsani qalbimizdan chiqarib tashlaylik. Gina qudrat saqlab turgan kishilarimiz bilan hammasi bilan murosai madori qilaylik. Alloh taolo bizlarni nafaqat bu kechada, balki Ramazon oyida ham gunohlarimizni mag'firat qilish uchun, gunohlardan poklanib chiqishimiz uchun qalbimizda gina qudrat bo'lishi kerak emas. Gina qudrat saqlashlikning o'zi biz musulmonlarga to'g'ri kelmaydi. Qolaversa, qalbida gina qudrati yo'q bo'lgan inson albatta qalbi pok bo'ladi va Alloh taolo u insonning boshqa gunohlarini kechirishi ham yengil bo'ladi. Rivoyatlarda keltirilgan. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z sahobalari bilan turganlarida shunday deganlar: "Hozir mana shu eshikdan bir inson kirib keladi va bu inson jannatiy insondir" deganlar. Sahobalar hayron bo'lgan. Qiziq. Bu yerdan kim kirib kelar ekan? U qanday insonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni ishonch bilan jannatiy demoqdilar. Va haqiqatan ham eshikdan bir sahobiy kirib kelgan. Hali soqolidan tahoratning suvlari oqib turgan, qo'lida kavushi bilan. Sahobiy eshikdan kirib kelmoqda. Sahobalar hammalari hayratdan yoqib ushlaganlar. Qiziq. Eshikdan kirib kelgan bu insonning nima fazilati yoki nima qanday karomati bor ekanki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu insonni jannatiy demoqdalar deganlar. Mana shu voqeadan keyin sahobalardan ayrimlari mazkur insonni uyida tunab qolishni ham reja qilishgan. Ya'ni bu inson balki kechalari bilan namoz o'qib chiqar, balki biz qila olmaydigan bir Allohga qurbat hosil qilish uchun boshqacha bir amallari bordir deb kuzatib chiqishgan. Kuzatishlar natijasida shuni aniqlashganki, o'sha insonda hech boshqa sahobalardan ortiqroq bir ibodat yoki bir ortiqcha amal yo'q. Hamma qatori 5 vaqt namozni o'qiydi, kechasi turib tahajjudni o'qiydi, Alloh taologa ibodat qiladi, mag'firat so'raydi. Bu ishni boshqa sahobalar ham qilgan. Mana shu voqeadan keyin o'sha insonga savol berishganki, sizda nima ortiqcha amalingiz bor? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizni jannatiy dedilar. Lekin biz sizni uyingizda tunaganimizda bironta ortiqcha bir qo'shimcha amalni ko'rganimiz yo'q deyishgan. Shunda haligi inson aytganki, men hamma qatori Alloh taologa ibodat qilaman. Lekin menda bir narsa bor. Men qalbimda hech kimga hech qanday gina qudrat saqlamayman. Ya'ni men hech kimdan xafa bo'lmayman. Hech kimga nisbatan bir gina qudrat yoki bir araz, bugungi kun bilan aytganda arazlashib qoladi deymiz-ku, shunga o'xshagan. Yoki bir araz bo'lmaydi. Mana shu narsa menda bor degan. Shundan sahobalar bilishganki, demak gina qudratning naqadar yomon ekanligi, hattoki mana istig'for aytganda Alloh taolo uni kechirishiga ham to'sqinlik qiladigan yomon illat ekanligini o'shanda sahobalar tushunib yetganlar. Chunki bu narsa boshqa sahobalarda ham gina qudrat bo'lganligi uchun asosiy sabab mana shu ekanligini bilganlar. Va mana bu hadis ham yuqoridagi rivoyatga hamohang ravishda kelmoqda. Demak, Alloh taolo aynan shu baroat kechasida gunohlarni mag'firat etadi. Qachonki gina qudrat bo'lmasa boshqa insonga nisbatan va Alloh taologa shirk keltirmagan bo'lsa. Bu nafaqat baroat kechasida, balki Alloh taolo Laylatul Qadr kechasi yoki fazilatli kunlarimiz bor, juma kunlari, biz qachonki Alloh taolodan mag'firat so'raydigan bo'lsak, kechirim so'raydigan bo'lsak, agar Alloh taolo bizni kechirishini xohlasak, albatta gina qudratni qalbimizdan chiqarib tashlaylik. Boshqa insonlarga nisbatan gina qudratlarni qalbimizdan chiqarib tashlaylik. Ana o'shanda albatta Alloh taoloning kechirimiga, rahmatiga dohil bo'lamiz inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Oyisha, bu kecha qanday kecha ekanini bilasizmi?" dedilar. Men: "Alloh va uning rasuli bilguvchiroq" dedim.
Bu Şabonning 15-chi kechasidir. Alloh azza va jalla bu kecha o'zining bandalariga rahmat nazari bilan qaraydi va mag'firat so'rovchilarni mag'firat qiladi. Rahim so'rovchilarga rahim qiladi. Dillarida musulmonlarga nisbatan gina, adovat saqlovchi kishilarni qanday bo'lsa shunday holatda qo'yib qo'yadi dedilar. Bu yerda ham yuqoridagi so'zlarimizga yana bir ta'kid ravishda hadis keltirilmoqda. Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo Sha'bonning 15-chi kechasida rahmat nazari bilan qarab, shirk keltiruvchi va qalbida birorta musulmonga nisbatan gina, adovat saqlovchi kishilardan boshqa barcha mahluqotlarni mag'firat qiladi." Ato ibn Yasor roziyallohu anhu aytadi: "Qachon Sha'bonning 15-chi kechasi bo'lsa, o'lim farishtasi bu Sha'bondan keyingi Sha'bongacha o'luvchilarning ismini Lavhul Mahfuzdan o'zining daftariga ko'chiradi. Ba'zi shaxs zulm, tijorat yoki birorta ayolga uylanadi va holanki uning ismi tiriklarning qatoridan o'liklarning qatoriga ko'chirilgan bo'ladi. Qadr kechasidan keyin bu kechadan ko'ra afzalroq kecha yo'q. Alloh taolo o'zining sha'niga muvofiq dunyo osmoniga tushib mushrik, ginachi va silay rahimni uzuvchilardan boshqa barchani mag'firat qiladi." Bu yerda yana qo'shimcha ravishda shu narsa keltirilmoqdaki, hattoki insonlarning taqdiri ham mana shu kechada belgilanar ekan. Demak, Laylatul Qadr kechasidan keyingi eng fazilatli kechalardan biri Baroat kechasi ekan. Va bu yerda mushrik, ginachi va silay rahimni uzuvchilardan boshqa barchani mag'firat qiladi deyilgan jumla ham bor. Demak, gina saqlashdan tashqari silay rahimni uzish ham Alloh taoloning kechirimiga dohil bo'lishdan insonni to'sib qo'yar ekan. Silay rahim ham inson uchun naqadar kerak bo'lgan amallardan biri. Albatta, qarindoshlar bilan, yaqin qarindoshlar bilan aloqalarni uzishlikning o'zi gina qudratni keltirib chiqaradi va o'z-o'zidan gina qudrat saqlab yurgan inson tezda bu narsani qalbidan chiqarib tashlamas ekan, mana shunday fazilatli kechalarda, imkoniyatlar berilgan kechalarda Alloh taoloning rahmatiga sazovor bo'la olmaydi. Shuning uchun qalbimizdan gina qudratni chiqarib tashlashga harakat qilaylik va silay rahimni mahkam ushlaylik. Qaysiki qarindoshimiz bilan husumatlashib qolgan bo'lsak yoki arazlashib qolgan bo'lsak, tezda silay rahimni qaytadan bog'laylik. Chunki bizga bu dunyoda nima kerak? Bizga bu dunyoda Allohning mag'firati kerak, Allohning kechirimi kerak. Demak, biz Allohning kechirimiga dohil bo'lish uchun avvalo boshqalarni kechirishni bilaylik. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytadilar: "Bizga shu gap yetdiki, 5 kechada duolar qabul qilinar ekan. Juma kechasi, Aidul Adho kechasi, Aidul Fitr kechasi, ya'ni 2 hayit, Ramazon hayiti bilan Qurbon hayiti aytilmoqda. Rajab oyining avvalgi kechasi va Sha'bon oyining 15-chi kechasi." Mana bu yerda 5 kechani duolar ayni qabul qilinadigan kechalardan ekanligini Imom Shofiy rahmatullohi alayh aytmoqdilar. Demak, bulardan birinchisi juma kechasi ekan, ikkinchisi Idul Adho va Idul Fitr, ya'ni Ramazon va Qurbon hayit kechalari, Rajab oyining avvalgi kechasi va Sha'bon oyining 15-chi kechasi, ya'ni Baroat kechasi nazarda tutilmoqda. Ashraf Ali Taxanoviy rahmatullohi alayh: "Bu kechada bedor bo'lib ibodat qilish, xoh u xilvatda bo'lsin yoki ochiqlikda bo'lsin, afzaldir. Lekin jamlanmaslikka e'tibor qaratish lozim" dedilar. Demak, bu kechada bedor bo'lib ibodat qilish, xoh u xilvatda bo'lsin yoki ochiqlikda bo'lsin, afzal ekan. Demak, yolg'iz ibodat qilish afzalligi ta'kidlanmoqda. Muftiy Muhammad Shofiy rahmatullohi alayhi aytadilar: "Yuqoridagi hadislardan bu kechaning fazilatlari ma'lum bo'lganidek, musulmonlarga bu kechada quyidagi amallarni qilish sunnat ekani ma'lum bo'ladi. Kechani bedor o'tkazib, namoz va zikr, tilovatga mashg'ul bo'lish. Alloh taolodan mag'firat, oqibat va o'zining dunyoyu oxiratidagi maqsadlarining hosil bo'lishini duo qilib so'rash. Albatta, bu ikki amal ham
inson uchun umuman mu'min musulmon uchun juda ham kerakli amallardan hisoblanadi. Bu ishlarni nafaqat aynan bu kechada, balki har kechada qilishimiz fazilatlidir. Demak, kechani bedor o'tkazib, namoz va zikr, tilovatga mashg'ul bo'lishimiz kerak. Alloh taolodan har kechada mag'firat so'rashimiz kerak. Oqibat va o'zimizning dunyoyu oxiratdagi maqsadlarimizni hosil bo'lishini duo qilib Alloh taolodan so'rashimiz kerak. Xususan bu kechada so'rashlik yuqoridagi hadislarda keltirilgandek gunohlarimizni mag'firat bo'linishiga va duolarimiz qabul bo'lishiga olib kelar ekan. Baroat kechasini ixlos bilan bedor o'tkazish va u kechada Alloh taoloni rozi qilishga urinish barchamiz uchun zarurdir. Qaysi bir kishi bu kechani bedor o'tkazishni bid'at deb bilsa, uni Allohga havola qiling va uning tashviqotlariga hargiz e'tibor bermang. Chunki baroat kechasini bedor o'tkazish Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sobit bo'lgan amaldir. Salaf olimlari ham baroat kechasini bedor o'tkazishga muttasil amal qilganlar. Faqihlar tomonidan bu kunni bedor o'tkazish mustahab deb belgilangan. Hasan ibn Ammor aytadilar. Kechasi qoyim bo'lishning ma'nosi kechaning aksar qismida ibodat bilan, bir qavlda esa kechaning ozgina qismida Qur'on, hadis o'qish yoki ularni eshitish yoki tasbih yoki Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovat aytish bilan mashg'ul bo'lishdir. Demak, kechani qoyim qilmoqchi bo'lgan inson Qur'on o'qishi kerak bo'ladi. Hadis o'qisin yoki tasbih aytsin yoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovatlar aytsin. Bularning barchasi umumiy qilib olganda Alloh taologa qurbat hosil qilish, Alloh taologa ibodat qilish deyiladi. Shuning uchun har kim o'ziga qulay holatda qaysi amalni qilish o'ziga qulay bo'ladigan bo'lsa, albatta bu imkoniyatdan foydalanib qolishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana shuni aytamizki, ushbu kecha uchun biror xos ibodat tayin qilinmagan. Kimning kuchi qancha vaqt Alloh taoloni yod etishga qodir bo'lsa, o'shancha vaqtni Qur'on va hadis tilovati bilan yoki ularni eshitish bilan o'tkazish lozim. Shu bilan bir qatorda tasbih, durudu sharif va nafl namozlarini o'qish lozim. Ba'zi bir ulug'lar bu kechada tasbih namozini o'qishni odat qilib olgan edilar. Agar tasbih namozini o'qiy olsa, uni o'qiydi. Chunki u haqida kelgan hadislarda uning fazilati juda katta deb aytilgan. Alloh taolo ushbu kechani barchalarimizga barokatli qilsin. Barchalarimiz bu imkoniyatdan to'lig'icha foydalanib olaylik va Ramazon oyiga ham tayyorgarlik ko'raylik. Ramazon kechalarining barchasi ulug' kechalardan hisoblanadi. Biz baroat kechasida qilgan ibodatlarimiz bilan Ramazon oyini kechalarini ham mana shunday o'tishiga duolar qilib, Alloh taolodan Ramazon oyiga tez kunlarda yetkazishini so'rab qolaylik. Va baroat kechasida va'da qilingan yaxshiliklarga Alloh taolo barchalarimizni erishtirsin. Umuman olganda biz bugundan boshlab Alloh taologa ibodat qilishni boshlaylik. Bugundan boshlab kechalarimizni qoyim qilishni boshlaylik. Bugundan boshlab roza tutishni boshlaylik. Albatta Alloh taolo qilayotgan amallarimizga baraka ato etadi va ziyoda qilib beradi. Alloh taologa shukr aytib, mag'firat so'rab, Alloh taolodan kechirim so'raydigan bo'lsak, albatta gunohlarimizni mag'firat etadi. Alloh taolo yuqorida keltirilgan masalalarga barchalarimizni to'lig'icha amal qilmoqligimizni o'zi nasib aylasin. Barchalarimizga ushbu kecha muborak bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.